Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugungi sotuvga chiqqan uyimiz yine bunda ko'rib turganlaringizdek Adina Tort. Shuni yanında shu Toza Dom markasida ikkinchi qavatda 5 xonali uy chiqdi. Sizlar hozir to'liq обзор ni ichidan ko'rsatib beraman. Qanasa ketdik. Hurmatli obunachilar, Emine do'kon yanında 5 xonali uy chiqdi. Hozir bir yandan ko'rsatib o'tamiz. Bu yer ham комната bor, bu yerni ochganlar. Dalani hisob etib qo'yibdilar. Doğrumuzda zal, bu yanımızda zal, bu yanda ikki спальни. Так, bir hojatxonasi. Bu yerimiz кухня, кухня ni bu yana chiqarganlar. Ikkiga oltilik verandasi bor. Aristollar qo'yilgan. Uyimiz fonda turibdi. Bu zal joyi bo'ladi. Zal joyimiz birinchi. Yanımızda xuddi shunday yana bir zal. Yine bu durgan mebelimiz gelişilse qoladi. Bu yerimizde спальня si. Bu yerimizde детский спальня si. Bu yerimizde vanna xonasi. Hurmatli obunachilar, bu joyimiz ikkilamchi ham chiqadi. Bemalol murojaat qilaverasizlar.